Kiring, qani, kiring. Murovatli zot. Ha, har kuni shu ahvol. Ma. Assalomu alaykum, otasi. Go'sht olib keldingizmi? Ha, o'tgan oy olib keldim ku. Tillalarim, meni tillalarim. Siz uchun mayli 50 tang. Oltin olma, duo ol deganlar. Ningizni yechib tashlang, bo'lmasa cho'kib ketasiz. Hech qachon. Qani, bu yoqqa cho's. To'xta, shoshma. Voy. Taqsir. Voy, chorim qurib qoldi.